Qiziq savol. Bir odam Rasuli Akram alayhissalatu vassalomning huzurlariga keldi. Yig'lab keldi. Ey Allohning rasuli, o'zim ham halok bo'ldim, boshqani ham halok qildim dedi. Hay hay, nima bo'ldi senga? Ramazonning kunida xotinimning ustiga yiqildim. Ha, unaqa bo'lsa, da 60 kun ketma-ket ro'za tutasan dedilar. Shu ro'zani deb shunga duchor bo'ldim axir dedi. Bir kunini chidamasdan shu bo'lib qoldi, 60 kunni qanaqa tutaman? Bo'lmasa dedilar, bir qul ozod qilasan. Arabchada raqaba deydi. Bir bo'yinni ozod qilasan. Dedilar, haligi odam o'zini bo'yniga bir urib, mashindan boshqa bo'yin yo'q dedi. Keyin bo'lmasa dedilar, 60 ta miskinni to'yg'izasan dedilar. Dovdi o'zimni yeganim narsa